ollohni muhofaza qil Allohning buyruqlarini mahkam tut Alloh qaytargan narsalardan qayt har doim Allohni zikrida bo'l muhofaza qil yahau Alloh seni muhofazasida ushlaydi Tajiduhu tujahak. qachon Allohga muhtojman desang ro'baruyingdan Allohni roba topasan dedilar butun dunyo butun dunyo senga dushman bo'lsa-yu, hammasi bor kuchini qudratini sanga qarshi yo'naltirsa ollohning qadarda yozganidan boshqa narsa bo'lmaydi ular sanga zarar yetkazolmaydi dedilar mana bu ixfadillaha keyin allohni muhofaza qilishimiz kerak ya'ni olloh buyurgan buyruqlarga o'zimizni muqayyat qilishimiz kerak keyin olloh bizga o'zini qudratini kuchini quvvatini har doim soyabon qilib qo'yadi